mana ishlarni qilib bo'lib, endi opuga qaytyapmiz. Keyin bo'lsa mazza. Shu joyiga bitta she'r opalar to'g'risida. O, qani? Barcha opalarga ma'lum. Qani boshla. O'zingizni qiling ehtiyot. Menga juda bo'laksiz, opa. Qaddingizni egmasin hayot. Menga juda keraksiz, opa. Oy, assalom, yig'lamasdan et. Opa, bulut bo'lib sitilib ketdim. Opa, yashin bo'lib yiqilib ketdim. Opa, yomg'ir bo'lib to'kilib ketdim. Opa, jonim dardlashgani keling bu kecha. Rangini eslolmay qoldim. Tamog'im achishib yig'lolmay qoldim. Sherlanga Shahnoz G'ulomjonova yodlatgan. Avtor o'zi nima deydi? Juda ham tez yodlagan she'rlarimdan biri. Shundan chiqib mashinaga o'tirguncha yodlab oldim. Sira-sirolarni aytmadi. Ha, muzika qo'yaman. Bo'pti.